Azizlar, omon-omon ko'rsatuvi davom etadi. Eslatib o'tamiz, bugun 11-noyabr sanasi, haftaning muborak payshanbasi. Bizni yaxshi kayfiyatda tomosha qilishni davom ettiring, chunki navbatdagi mehmonimiz keldilar, to'g'rimi? Albatta, mehmonimiz tajribali psixolog Nafisa Olg'irova. Ularni hozir studiyamizga taklif etamiz. Qani-qani, marhamat! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Men ham xursandman. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? A'lo darajada. Juda ham kulish sizga tabassum qilish yarashar ekan. Rahmat. Ana, bugun kulgu tabassum haqida gaplashdik Ziyodaxon bilan. O'zi birinchi savolimiz, keling, inson kayfiyat yo'q bo'lsa-da, birdaniga kulish uchun, tabassum qilish uchun qanaqadir usul bormi, nimadir qilish kerakmi? Albatta, usullar juda ham ko'p. Bilasizmi? Eng osoni. Eng oson usul shunday usulki, bunday vaqtda sayrga chiqib ketish yaxshi. Biror joyga borish. Yolg'iz qolishga harakat qilish kerak. Imkon qadar yurish kerak. Bir joyda o'tirib qolish kerak emas. Chunki yurganingizda chalg'ish holati yuzaga keladi va bu sizni holatingizni yaxshilanishga yordam beradi. Aha, demak shunday. Shuning uchun aytarkanda bor havo almashtirib keldim. Albatta, toza havoga chiqib, to'yib-to'yib nafas olish ham yaxshi yordam beradi. Yoki bo'lmasam, agar yurish ko'nglingizga sig'mayotgan bo'lsa, o'zingiz yoqtirgan musiqani baland ovozda qo'yib eshitish ham fikrlaringizni chalg'itib yuboradi. Umuman olganda, tushkunlikka tushgan insonni o'y-xayollari uni yanayam og'ir holatga olib kelib qo'yadi. Lekin siz biror bir musiqa tinglayotganligingizda, agar uni ovozi balandroq bo'lsa, sizni xayollaringiz emas, sizni miyangiz musiqa bilan aylana boshlaydi va sizda yaxshilanish holati yuziga keladi. Demak, bizga hozir musiqa kerak emas, chunki hammamizning kayfiyatimiz juda ham zo'r, juda ta'sirli gapirar ekanlar, Nafisa opa. Demak, keling, bugun qanday qilib ta'sirli gapirish kerak yoki bo'lmasa qanday qilib omma oldida nutq so'zlash kerak? Mana shu haqida gaplashamiz. Bo'ladimi, Ziyodaxon? Ha, hozir mana shu narsani so'ramoqchi edim. Nafisa opa, bugun siz bilan ta'sirli nutq va jozibali so'zlash haqida biroz gaplashmoqchimiz. Umuman olganda, ta'sirli nutq so'zlashni barcha istaydi, ammo buni ko'pchilik uddasidan chiqa olmaydi. Balki bu hayajondandir, balki boshqa narsalar ta'sir qiladi. Aynan mana shu fikrlarimizni jamlashimizga bizga nima yordam beradi? Ajoyib savol. Bilasizmi? Biz haqiqatdan ham ta'sirli nutq so'zlashni juda ham xohlaymiz. Juda ko'pchilik insonlar xohlaydi buni. Albatta, nafaqat omma oldida, balki qarshingizdagi suhbatdoshingizni zeriktirib qo'ymaslik uchun ham ta'sirli nutq so'zlashingiz yaxshi, albatta. Ayniqsa bizlarga, boshlovchilarga kerak. Albatta, u insonni diqqatini tortish uchun. Umuman olganda, qachon inson ta'sirlanadi? Avvalambor. Qachonki, rahmat. Qachonki inson ta'sirlanadi, agar o'zingiz ta'sirlansangiz. Bilasizmi, qalbdan chiqqan so'z qalblarga yetib boradi. Tezroq. Tezroq yetib boradi. Albatta, agar so'z shunchaki tildan chiqsa, u quloqqa ham kirmaydi. Ha, tushunarli. Shuning uchun ta'sirli nutq so'zlashdan avval siz nima haqida gapirayotgan bo'lsangiz, avval o'zingiz o'sha gapirayotgan gapingizni tasavvur qilishingiz kerak. Ya'ni ishonishingiz kerak. Albatta. Yo'q, ishonch boshqa narsa, tasavvur boshqa narsa. Tasavvur bu siz o'sha holatga kirishingiz kerak bo'ladi. Deylik, siz baxt haqida gapirmoqchisiz. Baxt. Baxt bu nima? Baxtli inson bu qanaqa inson? U doim kulib turadi, quvonib turadi. Sizni ko'z oldingizda baxtli insonni portreti kelish kerak va siz o'sha portretga qarab gapira boshlashingiz kerak. Mana shundagini sizni tinglab turgan insonlarga sizni fikringiz, sizni holatingiz aniq yetib boradi. Lekin ko'pincha biz nimadir haqida gapirayotgan paytimizda bizda tasavvur ishlamaydi. Mana shu tasavvurni qanday qilib chaqirib olish mumkin? Kel, tasavvur. Bo'shliq bo'ladi, boshda bo'shliq bo'ladi. Hech narsa haqida o'yla olmaysiz. Lekin tasavvur qilgisi keladi odam. Lekin mana shu narsa kerak bo'ladi. Shunday paytlar bo'ladi. Albatta. Ko'pincha tasavvurni yoqish uchun
monologlar o'qishni tavsiya qilaman. Chunki monologlar, aynan asarlardagi monologlarni o'qigan paytingizda sizda o'sha tasavvurlar uyg'ona boshlaydi. O'z-o'zidan uyg'ona boshlaydi. Va mana shu holatda siz biror bir deylik, mavzu haqida, deylik, oddiy mavzu haqida gapirayotgan paytingizda ham tasavvur bilan gapirganingizda qarshingizdagi insonni ham ta'sirlantira olasiz. Uni ruhiyatiga ham ta'sir ko'rsata olasiz. Lekin boya aytganimdek, o'zingiz ta'sirlanmasangiz, boshqa insonni ham ta'sirlantira olmaysiz. Tasavvur qiling, baxtli inson bu qanaqa inson? Agar endi men tasavvurimni yoqmasdan gapirsam, baxtli inson doim kulib turish kerak, u doim yaxshi narsalar haqida o'ylash kerak, u yomon narsalar haqida o'ylash kerak emas, siqilmasligi kerak desa. O'xshamayapsiz lekin. Albatta, bu holatda siz baxtli inson holatiga kirib bera olmaysiz. Ko'pincha bizni o'sha insonlardagi duch kelayotgan vaziyatlar ham ko'pincha shunaqa bo'ladi. Deylik, maqsad haqida gapira turib, o'zlarida o'sha maqsadlilik haqidagi holatga kirmagan bo'lishadi-da, lekin bu haqida gapira boshlaydi. Va bilasizmi, tinglovchilar juda ham zirak bo'lishadi. Ular sizni tana harakatingiz bilan emotsional holatingizni bir-biriga nomutanosibligini osonlik bilan sezishadi. O'shaning uchun sizni tana harakatingiz va emotsional holatingiz bir-biriga mos kelishi kerak. Ya'ni siz o'zingizni o'sha nima mavzuda gapirayotgan bo'lsangiz, sizni o'sha ichingizdagi hayajoningiz, his-tuyg'ularingiz ham o'sha holatni ko'rsatib turishi kerak. Endi Nafisa opa, qarang, mavzu bor. Tasavvur bor, lekin fikrlarni teran, o'sha ta'sirli qilib yetkaza olmaydigan insonlar ham bor. Ya'ni o'zlari xohlashadi fikrlarini aytib o'tishga, lekin fikrlar chalkashib ketadi. Buni qanday qilib yig'ib olish mumkin? Ya'ni fikrlarni qanday qilib teran insonlarga yetkazib berish mumkin? Buni qanday usullari bormi? Albatta. Mana qarangda, Bositxon. Buni shunday tushuntirib beraman. Yana ham osonroq qilib. Bizni ichki nutqimizda ko'pchilik insonlarda ichki nutq yaxshi rivojlangan bo'ladi va buni so'zda chiqarishga qiynaladi. Nimaga chiqarishga qiynaladi? Agar sizda nutq oldindan puxta tayyorlanmagan bo'lsa, sizda boya aytgandek chalkashlik holati yuzaga keladi. Mana deylik, bu holatda yana shunaqa vaziyat bo'lishi mumkin. Bitta narsani tushuntirib berish uchun deylik, 15 daqiqalik narsani tushuntirib berish uchun siz 1 soatlik nutq so'zlab qo'yishingiz ham mumkin. Sizda bu misolni olib kelasiz, u misolni tushuntirish uchun boshqa misolni olib kelasiz va yana sizda misollar ko'payib ketadi. Qarabsizki, sizni nutqingiz uzoqqa boradi va sizni tinglab turgan insonni ham diqqatini boshqa joyga bo'lib tashlaysiz. Mavzudan chiqib ketasiz. Shuning uchun bunaqa holatda deylik, sizda 10 ta ma'lumot bor siz gapirmoqchi bo'lgan mavzuda. Lekin ulardan bittasini gapirish kerak. Tasavvur qiling, aynan mana shu vaqtda deylik, sizda birdaniga fikrlar kelib qoldi, deylik, 10 ta fikr kelib qoldi. Bir muddat to'xtab, xayolan, ularni ichidan bittasini, eng keragini tanlab olishingiz kerak va aynan o'shani yetkazishingiz kerak. Yana bu o'rinda inson psixologiyasida shunaqa holat ham bo'ladi-da, men yaxshiroq tushuntirishim kerak. Men unga shunaqa tushuntirishim kerakki, unga aniq yetib borish kerak. Mana shu fikr ham bizni boya aytganimdek o'sha misollarni ko'proq qilib olib kelib qo'yishimizga sababchi bo'lib qoladi. Lekin sizni tinglab turgan insonga bitta ma'lumot ham yetadi. Bu yana nimaga bog'liq? Ko'pincha agar sizda ma'lumotlar ko'p bo'lsa, siz bunday holatda nutq so'zlab turgan paytingizda siz auditoriyaga e'tibor berishingiz kerak. Deylik, siz 0 dan 10 ballik tizimgacha bo'lsa bilim doirangiz, auditoriyada 2 yoki 3 ballik tizimda bo'lsa, siz yo 3 yo 4 ball tizimida gapirishingiz kerak. 10 da gapirish kerak emas. Tushunarli. Bu zerikishni va tushunmaslikni olib keladi. Sizni tushunmagandan keyin nutqingizdan zerika boshlashadi. Eshitmaydi. O'sha har xil nima deydi, sizga yoqmaydigan vaziyatlar, deylik, telefon o'ynab o'tirishi mumkin, kim bilandir suhbatlashib o'tirishi mumkin. Siz bu holatda jahl qilasiz, ichingizdan qanaqadir bir holat keta boshlaydi. Buni o'sha shunaqa vaziyatlar yuzaga kelmasligi uchun avvalambor boya aytganimdek o'sha auditoriyadan 1 ball yuqorida gapirish kerak.
Nafisopa, mana hozir auditoriyada deyapsiz, ya'ni omma oldiga inson chiqqanda mana bir odam bilan, bir inson bilan gaplashganda inson qanchalar o'z fikrini yetkazib berishga hayajondan bir o'sha fikrlarni yo'qotish haqida gapiryapmiz, lekin mana shu omma oldiga chiqqanimizda bizda bu narsa 100 barobar bo'ladi. Ko'payadi, hayajondan o'sha fikrlarimiz ham ketib qoladi. Hayajon bosib, hattoki bir xillarning qo'llari titraydi yoki ovozi ichiga tushib ketadi yoki juda ham bir baland gapirishni boshlaydi. Bu nimadan deb o'ylaysiz? Bilasizmi, qanaqa insonda fikrlar ketma-ketligi tezlik bilan va hayajon bilan bo'ladi. Umuman olganda, nutq so'zlab turgan paytingizda chiqishdan oldin chuqurroq nafas olib olish kerak. Chuqur nafas диафрагмадан нафас олиш керак. Биз кўпинча бу ёрдан нафас оламиз. Диафрагмадан нафас олиш керак. Ҳар қандай нутқни бошлашдан олдин тўхташ керак. Нафас олиб олиш керак. Нима учун нафас олиш керак? Нафас олаётганда сизни танангиз бўшаша бошлайди ва сиз ўзингизни хотиржам ҳис қила бошлайсиз. Хотиржам бўлганингиздан кейин сизда ҳаяжон бироз пасаяди. Ана энди кейинги босқичга ўтамиз. Хўп, инсонларни олдига чиққанингизда, уларни қарсида турганингизда сизда ҳаяжон бўлиши нимадан бўлади? Тўғри, сизга инсонлар нигоҳлари билан қараб туришади. Уларда қанақадир сизга нисбатан фикрлар бўлиши мумкин. Кўпинча биз аудиторияга ёқишга ҳаракат қилиб қўйган пайтимизда ҳам фикрларимиздан чалғиб кетамиз. Бу керак эмас. Сиз ўзингизни борлигизча қабул қилишингиз керак. Уларга ёқишга ҳаракат қилманг демоқчисиз. Йўқ, албатта, ёқишга ҳаракат қилиш керак эмас. Чунки инсон кимгадир ёқишга ҳаракат қила бошлаганда, ўзидан чекина бошлайди. Ва сизда ўзингизга ўхшамаган нотабий ҳолат юзага келади ва тинглоувчилар бу нотабий ҳолатни бирданига сезишади ва сизни ўша қабул қилмаслик ҳолати юзага келади. Бир ижтимоий тармоқдаги бир саҳифада бир маълумот келтирилган экан, яъни аудитория учун нутқ сўзлашдан олдин ёнингизга бир стаканда сув олинг ва мободо ҳаяжонланиб қолсангиз, фикрлар чалғиб кетса, хотиржам стаканинг сувини хоплайн ва яна ҳаяжонни босиб олиб, фикрларни йиғиб, яна қайтинг улар орасига деган усул бор экан. Хўш, сиз қандай усулни маслаҳат берасиз? Яъни, мана шундай оддий. Бунақа вазиятларда яна битта усул бор. Агар сиз ўша аудиторияда дейлик, қанақадир бир стол атрофида ёки стул атрофида турган бўлсангиз, уни бир четини ушлаб ҳам гапиришингиз мумкин. Бу ҳам сизга фикрларингизни тартибга солишга ёрдам беради. Оддий усул бу энергияни стулга берилар экан, ҳаяжонни. Яхши. Яна шунақа усуллар борми? Яъни менга қизиқ-да. Психологлар айтишади. Мисол учун кимдир қулоғини ушлаб гапириб қўйса, yolg'on gapirgan bo'ladi. Shunaqa imo ishoralar bor insonlarni ta'sirlantirish uchun. Ularga tezroq ma'lumotni yetkazib berish uchun imo ishoralar bor. Shulardan bir-ikkitasini ayting. Misol uchun qo'lingizni bunday qilsangiz, mana bu natijaga erisha olasiz. Yoki bo'lmasa. Chap qo'lni eshitganman. Qani, nima edi? Ya'ni chap qo'l ko'pincha biz sotqin bo'lar ekan va bizni mana shu aldayotganimiz yoki hayajonlanayotganimizni bildirib qo'yar ekan. Chap qo'lingizda gap ko'p lekin. Lekin jim turib qolyapman. Umuman olganda, qarshingizdagi insonni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, uning ko'zlariga e'tibor berishingiz ham mumkin. Xo'sh-xo'sh, qani? Agar sizni kimdir deylik, bilasizmi? Mana qarang, yoshligingizda ilk bor qanaqadir bir daraxtdan yiqilgan faslingizni eslay olasizmi? Albatta. Faslnimi? Ha, qaysi faslda? Yozda yiqilganman, yoz oylari boshida o'sha dovuchcha juda ham yaxshi ko'rardim. Hozir ham yaxshi ko'raman, to'g'risi. Daraxtga osilganman va ilinib oyog'im osmonda bo'lib qolgan. Bir shoxiga ilinib qolganman. Mana qarang, ma'lum bir muddatda Ziyodaxon Bositxonda shunday holat kuzatildi. Agar biz o'tmishda nimadir xotirani eslayotgan bo'lsak, bizni chap ko'zimiz tarafdan ketadi. Nimanidir eslashga uringanda chap tarafdan eslaysiz. Lekin qandaydir bir yangi rejalar tuzmoqchi bo'lsangiz, nimalarnidir endi boshlamoqchi bo'lsangiz, siz o'ngdan qarab Ya'ni reja tuza boshlaysiz. Ya'ni bunday qarab. Yo'q, endi shunchaki. Masalan, 5 yildan keyin nima qilmoqchisiz degan savolni berilsa, siz rejani tuzib olish uchun o'ng tarafdan boshlaysiz. Lekin 5 yil oldin qanaqa holatda edingiz deganda, siz chap tarafdan eslay boshlaysiz. Bu psixologik fakt.
Albatta. Umuman olganda insonlar bilan qanaqadir savollarni o'tkazayotgan paytda ularni rost yoki yolg'on gapirayotganini ko'zlarini holatiga qarab bilishingiz mumkin. Juda ham zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Kerakli va foydali tavsiyalarni nafaqat teletomoshabinlarga, bizga ham aytib o'tdingiz. Kerakli tavsiyalar uchun tashakkur. Sizni mukofotlaymiz, to'g'rimi? Ziyoda xon. Albatta. Shahrinaxon. To'g'ri. Nonushta tayyor bo'ldimi? Tayyor, tayyor. Yuzlari chiqib ketdi. Mohir, mahoratli oshpazimiz Shahrinaxon hozir bizga shirinlik tayyorlabdilar. O'zi yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Nonushtagacha shirinlik. Qalay ketadi? Yaxshi ko'raman. Chunki shirinlikni ko'p yeb turish insonda baxt gormonlarini yaxshilashga yordam beradi. Boya gaplashgandik shu haqida, baxt gormonlari haqida. Albatta, albatta. Demak, siz ham baxtli insonlar qatoridasiz. Albatta. Yaxshi, mana baxtlilar. Mana baxtlilar. Demak, Shahrinaxon tayyor bo'lsa, qani nonushtani olib keling. Ana mana taom. Siz uchun maxsus. Oo, men uchun boshqachami? Qarang, qarang, go'zalligini qarang buni. Oo, ustidagi bu gulni ham yesa bo'ladimi? Shahrina Shahrina ustiga gulni yesa bo'ladi. Yo'q, shu gul qolsin. Shu gul qolsin. Hech bo'lmasa shu qolsin, ha? Bizga qolsa hammasi paqqos tushursak-da. Qani? Boshlab bering. Nafisa opa, boshlang. Rahmat. Mehmonning hurmati katta. Baxt garmoni hozir ishlab chiqariladi. Juda mazali. Qani biz ham yeb ko'raylik, qani qanday chiqdi? Shahrinaxon haqiqiy oshpaz ekanlar. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Juda ham shirin chiqdi. Juda shirin. Mazali. Juda ham. Gap so'z yo'q. Juda ham go'zal, ham mazali. Har doimgidaymi? Voy, har doimgidan ham zo'r. Biz yurtdoshlarimizni zeriktirmagan holda bekajonlarimizga, ayollarimizga navbatni Hashpash sahifasiga beramiz. Unda siz kunjutli va sosiskali bulochka tayyorlashni o'rganib olasiz. Demak, navbat Hashpashga ko'ramiz. Olinglar.